Yo bismillah. Bormi og'riq? Endichi. Assalomu alaykum. Bemorimizni bel sohalarida og'riq bor. O'ng oyoqlariga beryapti. Yelka sohalarida og'riq bor. Ikkala qo'lda uyushish, quloq shang'illash, og'iz qurish shuni hisobiga bo'lib kelyapti. Hozir birinchi o'rinda bemorimizni tekshirib ko'ramiz. Oyog'ingizni ko'taring. Bismillah. Og'riq bormi? Nimaga teganga bora? Bunisidachi? Mana qattiq bosyapman, bunda yo'q. Og'riq bormi? Tushunarli. Bunisida yo'q. Tizzadan tepadagi, ya'ni mana bu son qismdagi og'riq bu belliki. Biz hozir mana tizzadan tepadagi son qismdagi og'riqni yechamiz. Endi bu og'riqni yechganimizdan keyin mana hozir bel bilan ishlaymiz. Beldagi umurtqalar, siqilib qolgan nerv sistemalar bo'shagandan keyin mana bu og'riq o'zidan o'zi yo'qolishi kerak. Bunga umuman tegilmaydi. Og'riq bora, nafas olib qo'yaveramiz. Olib, nafas olib, yana nafas olib qo'yaveramiz. Olib, yana bel sohalaridagi, ya'ni beldagi umurtqadagi siqilib qolgan nerv sistemalarni bo'shatdik. Endi buni qanday bilsak bo'ladi aniq bo'shaganini? Bu yoqdagi og'riq yo'qolgan bo'lishi kerak. Men hozir yana qayta qo'lim bilan bosib ko'rsatishim mumkin. Ko'pchilik boya qattiq bosuvdi, endi sekin bosdi deyishi mumkin. Yo bismillah. Bormi og'riq? Endichi. Qani bismillah qilamiz. Nafas olib qo'yaveramiz. Bo'yin sohadagini imkon qadar yechishga harakat qildik. Birdaniga 100% qarab bo'lmaydi. Nega? Chunki bosh yaqin. Davleniya yo chiqib yo tushib ketish ehtimollari ko'p bo'lishi mumkin. Lekin imkon qadar bo'shatdik. Endi uni tekshirish uchun yana qayta aniq qilib ko'ramiz. Yo bismillah. Bormi og'riq? Ha? Yo'q, og'riq. Bu yoqda